Kelajakda biz kiyadigan oyoq kiyimlar juda o'zgacha bo'ladi. Bu hozirdan ham o'z mijozlariga ega bo'lib borayotgan Furasiki sport oyoq kiyimlaridir. Italiyaning mashhur Vibram kompaniyasi ilgari harbiylarga va sportchilarga moslab oyoq kiyimlari ishlab chiqarardi. Endilikda ushbu kompaniya yaponiyalik dizayner Masae Hashimoto yaratgan Furasiki oyoq kiyimlarini ishlab chiqaradi. Kelajak oyoq kiyimlari siz ko'rayotgan tasvirdagidek ko'rinishda bo'lib, u juda qulay va ayni damda 140 dollar turadi. Mazkur oyoq kiyimlarining yana bir ajoyib xususiyati shundaki, ular oyoq poyining zarar ko'rmasligida ham muhim ahamiyat kasb etadi.